o'ylaymanki siz uglerodning bir qancha ko'rinishlari bilan juda yaxshi tanishsiz aynan mana shu tasvirda bizda qalam keltirilgan aynan qalamning uchini bilamizki grafit moddasi tashkil etadi grafit uglerodning bir ko'rinishi ya'ni boshqa ko'rinishdagi bir jism hisoblanadi aynan mana shu grafit bo'lmaganda mana shu qalam bo'lmasa biz qog'ozga yoza olmas edik yoki ya yozgan yaz, narsalarimizni o'qiy olmas edik bundan tashqari qog'ozning o'zi ham tarkibida juda ko'p miqdorda uglerod tutgan jismlarga misol bo'ladi mana bu keyingi tasvirda esa tabiiy hali ishlov berilmagan olmos tasvirlangan aynan mana shu olmos ham faqatgina ugleroddan tashkil topgan bir jism mana shu olmos uzoq yillar mobaynida yuqori bosim ostida shakllanadi va u faqatgina ugleroddan tashkil topgan uglerodning bir ko'rinishi demak bilishimiz mumkinki uglerod o'lik tabiatda ham juda keng tarqalgan faqatgina o'lik tabiatda emas balki tirik organizmlar tarkibida ham uglerod juda juda ko'p ko'rinishlarda tarqalgan bo'ladi aynan shuning uchun ham uglerodning ahamiyati katta bo'lib biz yashayotgan hayot aynan uglerodga asoslangan bo'ladi ya'ni uglerodga asoslangan hayot endi bir qancha savollar paydo bo'lishi mumkin sizda nega uglerod hayot uchun shunchalar muhim uni hayot asosi deb atalishiga sabab nima o'zi uni davriy jadvaldagi o'rni bizga qanchalar muhim ma'lumotlar beradi uni o'rni qanchalar ahamiyatga ega tabiatda deb savol berishingiz mumkin bu savollarga javob berishdan oldin birinchi navbatda biz uglerodni na, atomini tuzilishiga e'tibor berishimiz kerak ko'rib turibmizki uglerod davriy jadvalda oltinchi tartib raqamda joylashgan bilishimiz mumkinki uglerodda demak yadrosida oltita proton mavjud tabiatda uglerodning o'n ikki atom massali izotopi keng tarqalgan bo'lib ayni shu izotop tarkibida oltita neytron bo'ladi oltita neytron neytral uglerod atomida esa oltita elektron bo'lib ular ikkita elektron qavatda joylashadi aynan mana shu elektronlarning ikkitasi ichki elektron qavatda joylashsa ikkinchi mana ikkita elektron birinchi qavatda joylashyapti ikkinchi qavatda esa qolgan to'rtta elektron joylashadi ikki uch va tor. şu, to'rt va mana shu to'rtta elektronlar aynan tashqi qavatda joylashgan to'rtta elektronlar uglerodning valent elektronlarini tashkil etadi buni alohida yozib olsak uglerod atomi va uni atrofida joylashgan to'rtta valent elektronlari aynan valent elektronlar uglerodni boshqa atomlar bilan kovalent bog'lar hosil qilishini ta'minlovchi elektronlardir mana shu bog'lanishlar hosil qilishni aynan vodorod misolida ko'rmoqchi bo'lsak bilamizki vodorodda bittagina elektron bo'ladi va mana shu elektron bilan uglerod orqali kovalent bog'lanish hosil qiladi vodorod atomi bilamizki shunday bir qoida bor aynan atomlar tashqi elektron qavatini sakkizta elektron bilan to'ldirsa ular eng barqaror holatga o'tadi aynan mana shu ko'rinishda vodorod atomini o'zi bittagina tashqi elektron bittagina elektron qavati bor o'zi va aynan shu elektron qavati bitta elektron bo'ladi u uglerod bilan mana bunday kovalent bog'lanish hosil qilish hisobiga tashqi elektron qavatini to'ldirib xuddi geliy atomiga ge o'xshab barqaror holatga o'tadi uglerod atomi esa buni mana shu to'rtta elektronlarini kovalent bog' hosil qilib amalga oshiradi ya'ni vodorod bilan bog'lanishda uglerod to'rtta vodorod atomi bilan bog'lanadi to'rtinchi vodorod demak mana shu holatda uglerod to'rtta vodorod bilan bog'lanib eng barqaror holatga o'tyapti ya'ni tashqi elektron qavatini sakkizta elektron bilan to'ldiryapti mana shu moddani tuzilishiga biz qarasak bu moddani metan moddasi ekanligini ko'rishimiz mumkin bilamizki metan moddasi organik molekula o'zi umuman olganda organik molekulalarni barchasi aynan uglerod asosida tuzilgan molekulalarni o'z ichiga oladi aynan mana shu metan moddasiga biz yaxshilab e'tibor bersak u faqatgina uglerod va vodorodlardan tashkil topganligini ko'ramiz va aynan mana shu tuzilishga ega bo'lganligi uchun metan moddasi uglevodorodlar sinfiga kiritiladi uglevodorodlar sinfini bir vakili metan moddasi ham lekin uglevodorodlar tarkibiga yana bir qancha boshqa moddalar ham kiradiki ular orasida juda uzun zanjirli tuzilishga ega bo'lgan molekulalar ham mavjud aynan shunday zanjirli molekulalardan biri bu benzin bo'lib aynan benzinni tarkibini bilamizki oktan moddasidan tashkil topgan bo'ladi oktan moddasini biz yaxshilab o'rganmoqchi bo'lsak uni tarkibida sakkizta uglerod borligini biz bilishimiz kerak ya'ni o'kta ok sakkiz degan ma'noni anglatadi bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkizinchi uglerod va ular atrofida vodorodlar bo'ladi bilamizki yuqorida ham aytib o'tdik uglerodni valent elektronlari to'rtta bo'lib u mana shu valent elektronlari orqali kovalent bog'lar hosil qiladi aynan organik molekulalarda uglerod uglerod bog'lari hosil bo'lgandan keyin uglerodlar ortib qolgan elektronlari bilan ortib qolgan elektronlari hisobiga vodorodlar bilan bog'lanish hosil qiladi va mana uktan moddasini tuzilishi mana shunday organik molekulalarda uglerodlar aynan tetraedrik shaklda joylashgan bo'ladi fazoda aynan masalan uglerodlarni joylashishi mana bunday ko'rinishda bo'ladi biz buni ya'ni tetroedr shaklini fazoda ko'rmoqchi bo'lsak o'zi birinchi navbatda tetraedr shakli qandayligi haqida tasavvurga ega bo'lishimiz kerak tetraedr shakli bu to'rtta tomoni ham uchburchak bo'lgan bir shakl va uni asosi uchburchak shaklda bo'ladi biz bu shaklni boshqacha qilib uchburchak asosli piramida deb yuritishimiz mumkin metan moddasini fazoviy shaklini ko'rmoqchi bo'lsak hozir mana shu tetraedr shaklida markazda uglerod atomi joylashgan bo'ladi bi uni sariq rang bilan belgiladik va tetraedr uchlarida vodorod atomlari joylashadi mana bunday mana bu tasvirga e'tibor bersak uglerod va vodorod o'rtasida mana bu elektron juftlar hisobiga yuzaga kelgan kovalent bog'lar bor aynan mana bu tasvirda bu bog'larni mana bunday ko'rinishda berishimiz mumkin mana bunday va mana to'rtinchi bog' biz ko'pgina kimyoviy jarayonlarda yoki kimyoviy bir reaksiyalarni ifodalashda metan moddasini tuzilishini keling boshqa rang bilan metan moddasini shunchaki to'g'ri chiziqlar bilan belgilaymiz ya'ni uglerod va vodorod o'rtasidagi bog'larni nazarda tutyapman bunday ifodalaganimiz bilan bu moddani uni fazoviy tuzilishi bunday tuzilishga ega bo'lmaydi aynan mana shu ko'rinish uning fazoviy shaklini ifodalaydi xo'sh uglerod moddasini boshqa atomlar bilan hosil qiladigan bog'lanishlarni va ularni fazoviy shakllarini biz o'rganib chiqdik endi bizda boshqa savol bor qanday qilib uglerod hayot asosini tashkil etadi va u qanday molekulalar tarkibida bo'ladi o'zi umuman olganda tirik organizmlar tarkibiga biz yaxshilab e'tibor bersak aynan bizni tanamizda eng ko'p tarqalgan element bu kislorod nimani hisobiga kislorod ko'p bo'ladi sababi biz oldingi videolarda aytib o'tgan edik suv inson tanasini juda ko'p qismini tashkil etadi aynan bilamizki suv tarkibida kislorod bo'lganligi uchun suv ko'pmi demak uni tarkibidagi kislorod ham inson tanasini ko'p qismini tashkil etadi aynan bu ko'rsatkichni biz foizlarda ko'rsatsak u oltmish besh foizni tashkil etadi ya'ni inson tanasini qariyb uchdan ikki qismi aynan kislorodga ki to'g'ri kelar ekan undan keyingi ikkinchi o'rinda esa uglerod bo'lib u inson tanasini o'n sakkiz foizini tashkil etadi aynan inson tanasini suyuq bo'lmagan ya'ni quruq qismi aynan uglerod asosida tashkil topgan molekulalarga to'g'ri keladi bular qanday molekulalar mana bu tasvirga e'tibor bering bu tasvirda aynan insonni irsiyatini belgilovchi dnk molekulasi tasvirlangan aynan mana shu dnk molekulasini mana bu kulrang qismlari aynan uglerodli qismga to'g'ri keladi ko'rib turibmizki dnk juda ko'p qismini uglerod tashkil etyapti bundan tashqari bizda mana bu tasvir ham mavjud mana bu tasvirga e'tibor bering bu tasvirda geksokinaza moddasi keltirilgan geksokinaza moddasining molekulyar tuzilishi geksokinaza bu moddani tuzilishi haqida va uni xususiyatlari haqida hozir gapirmoqchi emasman shunchaki bu modda xa ham hayot uchun muhim bo'lgan oqsillardan biri bo'lib uning mana bu moviy qismlari aynan uglerodga to'g'ri keladi demak ko'rib turibmizki mana shu molekulani juda ko'p qismini uglerod tashkil etyapti bundan tashqari bizda rasmda mana bu molekula ham bor bu molekula gulukoza gulukoza bilamizki shirin ta'mga ega bo'lgan molekula bo'lib inson tanasida energiyani to'g'ri taqsimlanishini ta'minlaydi va uni mana shu moviy qismlari aynan uglerodni tashkil etadi bundan tashqari bizda mana bu molekula atfni ifodalayapti atf bilamizki aynan inson tanasida energiya zaxirasi vazifasini bajaradi va juda muhim ahamiyatga bo'lgan ahamiyatga ega molekula uni uni ham mana shu moviy qismi aynan uglerodni ifodalaydi demak ko'rib turibmizki uglerod tirik tabiatda ham o'lik tabiatda ham juda keng tarqalgan faqatgina qalam yoki olmos tarkibida emas tirik organizmlarni juda juda ko'p qismini asosiy tarkibini tashkil etyapti siz agar uglerodni ko'rmoqchi bo'lsangiz aynan mana shu moddalarni mana shu jismlarni qidirmang mana shu qalam yoki olmosni qidirmang hattoki qo'lingizga qaraganingizda unda juda ko'p miqdordagi uglerodni ko'rib turishingizni bilsangiz bas